एक तो मुझे ये बात बहुत अच्छी लग रही है कि दोनों ही विद्वान समय को मानते हैं और So'zlari बहुत tugashi समय से bilan अपनी darhol तैयारियां joylariga बात qaytishidan बहुत juda समय ta'sirlandim. से पहले अपनी Bu esa तैयारियां पूरी करके ikkinchi रखते हैं bahs तो कर raundining रहे हैं yakuniga ये olib keladi. इस आर्गुमेंट का राउंड Endi पूरा ikkinchi हुआ raddiya और raundi va रिबटल का undan राउंड keyin जो है वो o'zaro आपके savol-javob सामने vaqti होगा। keldi. Yo'q, janob. Sizning dalilingiz tugadi. Bizning maktablarimizda Rimchandning Panch Parmeshvar asari o'quv dasturi asosida o'qitiladi. Ishoning, men sizga biror raundni o'tkazib yuborishga ruxsat bermayman. Demak, ikkinchi raddiya raundi. Asl muammo shundaki, Javed Sahab ilgari surayotgan Xudo tushunchasi to'g'ri emas. U shunday dedi: Agar olamdan oldin Xudo mavjud bo'lgan bo'lsa, demak vaqt ham mavjud bo'lgan. Holbuki vaqt olamning bir qismidir. Biz shunday Xudoga ishonamizki, uning mavjudligi vaqtga bog'liq emas, chunki vaqtni yaratgan aynan uning o'zidir. Agar u vaqtni yaratgan bo'lsa, qanday qilib u vaqt bilan cheklangan bo'lishi mumkin? Agar u makonni yaratgan bo'lsa, qanday qilib u makon ichida bo'lishi mumkin? Agar u vaqt va makon bilan cheklangan bo'lsa, unda u nimani yaratgan bo'ladi? Shuning uchun, agar Xudo mavjud bo'lgan bo'lsa, vaqt ham mavjud bo'lganmi degan savol noto'g'ri. Xudo hech qanday tarzda vaqt bilan cheklanmagan. Bu cheklovlar bizga, moddiy olamga bog'liq mavjudotlarga xos. U esa metafizik haqiqatga mansubdir. Ikkinchi masala. U havoda suzib yurgan choynak misolini keltirdi. O'ylaymanki, u Bertrand Russellga ishora qilgan. Muammo shundaki, biz narsalarni farqlay olmayapmiz. Siz keltirgan misol faqat tasavvurga asoslangan. Holbuki men mantiqiy zaruratni isbotlayapman. Agar xohlasangiz, Yupiterda pushti filni yoki yakkashoqni ham tasavvur qilishingiz mumkin. Ammo buning koinotga qanday aloqasi bor? Bu hech qanday mantiqiy zaruratni isbotlamaydi. Men birlamchi sabab, zarur mavjudlik haqida gapiryapman. Agar u bo'lmaganida, koinot mavjud bo'la olmas edi. Yana bir masala. Din ilm-fan tomonidan shubha ostiga olinadi deyildi. Bu umuman bizning mavzumizga aloqador emas. Agar men bunga kirishsam, vaqtim tugaydi. Ammo shuni aytaman. Biz va bizning dunyoqarashimiz ilm-fanni inkor qilmaydi. Biz faqat scientismni tanqid qilamiz. U yana shunday dedi: Dunyo xaritasini oling va ikki hududni belgilang. Men buni haqiqatdan ham qildim. Yaqin Sharq xaritasini va Yevropa xaritasini oldim. Birinchisi diniy hudud, ikkinchisi liberal ateistik. Nimani ko'rdim? Zo'rlash darajasi ikkinchisida ancha yuqori. BMT hisobotiga ko'ra, Yevropada ishlayotgan ayollarning 81% ish joyida jinsiy tazyiqqa uchragan. Bu yaqin Sharqda deyarli kuzatilmaydi, chunki u yerda odamlar diniydir. Siz yana diniy odam yaxshilik qilishda qiyinchilikka duch keladi dedingiz. Agar shunday bo'lsa, demak sizda Xudodan tashqari yana boshqa yaxshilik va yomonlik mezoni bor. Buni suhbat qismida batafsil muhokama qilmoqchiman. Rahmat. Bu ikkinchi raddiya raundi. Sizda 5 daqiqa bor. Shundan keyin o'zaro savol-javob boshlanadi. Agar xohlasangiz, u sizga bildirgan e'tirozlarga ham javob berishingiz mumkin. Avvalo shuni aytaman. Keltirilgan misol noto'g'ri emas. U aslida to'g'ri. Muftiy boshidan boshlab aytdiki, aql bu masalani hal qila olmaydi. Bu metafizik tushuncha. Metafizika degan so'z juda g'alati. Hech kim uning aniq nima ekanini bilmaydi. Bu shunchaki katta eshitiladigan so'z. Aka, menga aytingchi, metafizika nima? Bu istalgan joyda ishlatiladigan so'z xolos. Agar men bilan bahslashayotgan bo'lsangiz, bu metafizik deb aytmang.
mantiqan isbotlang. Agar mantiqan isbotlay olmasangiz, unda biz nimani muhokama qilyapmiz? Qanday qilib vaqt bo'lmagan deyib, bir vaqtning o'zida har doim mavjud deyish mumkin? Har doim degani vaqtni anglatadi. Agar vaqt bo'lmasa, har doim qanday bo'ladi? Siz g'arbda zo'rlashlar ko'p dedingiz. Xo'sh, mutlaq hokim bo'lgan, hatto bir yaproq uning irodasisiz tushmaydigan Xudo mavjud bo'lgan dunyoda bu holatlarni qanday tushuntirasiz? Gazoda 10 yoshgacha bo'lgan 45 ming bola ochlikdan halok bo'ldi. Bolalar ochlikdan, difteriyadan o'lmoqda. Ular davolanish imkoniga ega emas. Mana shunday qudratli Xudo haqida gapiryapsiz. Unga duo qilasiz. Agar u aralasha olsa, nega buni to'xtatmadi? Agar u hammasini ko'rib aralashmasa, nega ibodat qilasiz? Agar u ish berishi, nikohni osonlashtirishi, hatto green karta berishi mumkin bo'lsa, hech bo'lmasa bu bolalarning o'limini to'xtatsa mumkin edi. Men bu dunyoda mutlaq hokimni ko'rmayapman. Ochiqni aytsam, men uning mavjud bo'lmaganini afzal ko'rardim. Agar u mavjud bo'lsa, bu katta uyatga sabab bo'ladi. Rahmat. Xonimlar va janoblar, ikkala raund va ikkala e'tiroz shu bahslarning yakuniga yetdi. Demak, eng muhim va eng murakkab raund o'zaro savol-javob boshlanadi. Endi bu olimlarning donoligi va sovuqqonligi sinovdan o'tadi. Belgilangan vaqtimiz 16 daqiqa. Birinchi savol. Siz berishni xohlaysizmi? Ha, birinchi bo'lib boshlang. Mikrofonni oling. Tezroq qilaylik. Dayuzni biroz chetga suring. Shu odamlarni o'ng va chap tarafda o'tirganlarni chiqarib oling, chunki biz u yerga bormaymiz. Iltimos, esda tuting, men savollarni shu yerda qabul qilaman. Savol berish uchun qo'lingizni ko'taring, ismingizni ayting va savolni maksimal 3 jumlada berishingiz kerak. Ko'pchilik odamlar nutq boshlaydi savol o'rniga. Bugun shuni oldini olaylik. Demak, birinchi savol sizniki. Sizda 16 daqiqa bor. Har biringiz savol berishi mumkin. Rahmat. Siz aytganingiz juda muhim edi. Men buni batafsil muhokama qilishga tayyorman. Ammo bu o'zaro savol-javob raundi. Shuning uchun birinchi savol sizga shunday bo'ladi. Men sizga ruxsat berish masalasini mantiq yordamida tushuntiraman. Janob, aytingchi, siz cheksiz sabablar ketma-ketligi mumkin deb o'ylaysizmi yoki zarur mavjudlikka ishonasizmi? Chunki faqat ikki variant bor. Iltimos, javob bering. Avvalo, men ruxsat berish so'zini to'liq tushunmayapman. Hatto siz ishlatgan inglizcha so'zlar ham biroz murakkab va chalkash edi. Iltimos, savolni osonroq til bilan bera olmaysizmi? Albatta berishi mumkin. Agar dunyodagi hamma narsa ruxsat etilgan bo'lsa, demak uning mavjudligi boshqa narsaga bog'liq. Hech bir bog'liq narsa mustaqil bo'la olmaydi. Ya'ni uning sababini bo'lishi kerak. Shuning uchun siz cheksiz regressiya mavjud deb o'ylaysizmi? Ya'ni sababning ham sababi bor, uning ham sababi bor va shunday davom etadi cheksizlikka. Agar murakkab so'z chiqsa, uning ma'nosi tushuntirilishi kerak. Shunday qilib, cheksiz regressiya mumkin emas. Chunki siz nimadandir boshlashingiz kerak. Yo'q, to'xtash kerak emas. Kim aytdi to'xtash kerak? Siz Xudoga to'xtaysizmi? Yo'q, to'xtamaysiz. Siz aytasiz, u har doim mavjud bo'lgan, vaqt bo'lmaganidan beri. Qayerga to'xtaysiz va nima deysiz? Shu hammasi bo'ldi. Shunday emasmi? Unda nega biz ishona olmaymizki, koinot yoki multikoinot har doim mavjud bo'lgan? U shakllanadi, buziladi,
qora tuynuklar mavjud, hammasini ichiga tortadi, keyin yana portlaydi, kengayadi. Va bularning barchasida biz odamlar kichik, juda kichik zarramiz. Biz 50 dan 60 yil yashaymiz. Koinot esa milliardlab yillar. Va biz eng ahamiyatsiz sabablar tufayli yuzaga kelganmiz. Ushbu sabablar va nega hammasi shunday bo'layotgani haqida o'ylaymiz. Kim biladi? Faqat o'ylab ko'ring. Bu koinot kengaymoqda. Qayerga kengaymoqda? Qayerga harakat qilmoqda? Nega kengaymoqda? Shu yerda to'xtang. Shu yetarli. Nega kengaymoqda? Va teleskop orqali ko'rib turgan galaktika nima? U menga 2 milliard yorug'lik yili masofada. Men bilan nima aloqasi bor? Bu 2 milliard yorug'lik yili masofada. Agar men 80 ming milya sekund tezlik bilan sayohat qilmoqchi bo'lsam, 20 million yil kerak bo'ladi. Shu uchun bularning barchasi kerak bo'lganmi? Bu dunyo, bu koinot insonlar uchun yaratilmaganmi? Eng yuqori mavjudotlar uchun. Eshitib ko'ring. Ba'zida men o'ylayman. Futbol chempionati finali kelganida stadionda millionlab odamlar to'planadi. Televizorda esa 100 millionlar tomosha qiladi. Agar shu paytda Xudo baland ovoz bilan aytganda, men Xudoyman, barchasi eshitilgan bo'lardi. Hatto televizorda ham Krishna yo'q qilinardi. Nega bunday sir saqlanmoqda? Faqat kuchli dalillarni tasavvur qiling. Siz aytasiz, bu koinot qanday paydo bo'lgan? Bu qanday muammoni hal qilardi? Men sizdan so'rayman. Xudo qanday yaratilgan? Nega men so'ramasligim kerak? Albatta, u koinotdan ancha dono, koinotdan oldin mavjud bo'lgan. Va ha, u abadiy. Agar siz javob bersangiz, men qabul qilaman. Yaxshi. Ikkinchidan, u mutlaq qudratli. Demak, xohlagan narsasini qilishi mumkin. U sizga ish berishi mumkin. Sizni yaxshi odam bilan turmushga chiqishiga yordam bera olishi mumkin. Qo'shningiz sud ishini yutolmasligi uchun yordam berishi mumkin. Sizga narsalar berishi mumkin. U hamma narsani qila oladi. Va buni hammasini qiladi. Lekin u bu dunyoni qanday boshqaradi? Bu dunyo qanday ishlaydi? Bu sizni hayratga solmaydimi? Yoki adolat faqat qiyomat kunidan keyin hukmron bo'ladimi? Bu bola qo'llari va oyoqlari portlash bilan bo'lingan nihoyat adolatga erishadimi? Yaxshi. Men javob beraman. Avvalo, siz vahiyni va kitobni tilga oldingiz. Men bunisi haqida gaplashishim mumkin edi, lekin bugun emas. Vaqtimiz kam. Buni boshqa vaqtda muhokama qilamiz. Bugun biz Xudoning mavjudligi haqida gapiryapmiz. Men shu mavzuda qolaman va shu mavzuga oid savollaringizga javob beraman. Siz aytdingiz, biz hech narsani isbotlamadik. Ammo ruxsat berish dalili asosiy dalildir. Siz uchun ruxsat berish nimani anglatadi? Ruxsat berish degani biror narsaning mavjudligi boshqa narsaga bog'liq bo'lishi. Agar har qanday narsa yoki mavjudligi boshqa narsaga bog'liq bo'lsa, u unga bog'liq, unga muhtoj va unga tayanadi. Va albatta, ruxsat berilgan mavjudlikning biror sababi bo'lishi kerak. Bu oddiy mantiq. Siz sog'lom fikr haqida gapiryapsiz. Men ham xuddi shunday gapiryapman. Ikkinchidan, siz milliard yorug'lik yili uzoqlik haqida aytdingiz. Bu menga qanday aloqasi bor? Shunday bo'lsa, siz bu haqda gapirmasligingiz kerak. Men o'ylayman. Demak, men ateistman. Siz cheklangan ko'lam bilan o'ylamasligingiz kerak. Faqat chegarada o'ylamang. Siz yomonlik muammosi haqida savol berdingiz va mutlaq qudratli Xudo, hamma narsani qiluvchi Xudo so'zlarini takrorlayapsiz. Aynan shuni tushunishimiz kerak. Xudo tushunchasi nima? Yomonlik muammosi aslida 2 taxmin asosida qurilgan. Agar siz bu 2 taxminni tushunsangiz, bu muammo umuman muammo bo'lmaydi. Siz tushunasizki, bu dalil muvaffaqiyatsiz. Birinchi nuqta. Sizning birinchi noto'g'ri taxminingiz
Xudo rahmdil va mutlaq qudratli deb hisoblash. Ammo dunyoda adolatsizlik mavjud. Lekin siz tushunishingiz kerak. Dunyoqarashimizga ko'ra Xudo nafaqat mutlaq qudratli va rahmdil, balki dono va hamma narsani biluvchi. U qilayotgan har narsaning orqasida donolik va ma'no bor. Va bu donolikni siz yoki men tushunishimiz shart emas. Faqat o'z tushunchangizga tayanib harakat qilsangiz, bu cheklangan nuqtai nazar. Biz ham shuni kundalik hayotimizda qo'llaymiz. Shifokorga borganda, agar u dori beradigan bo'lsa, biz shunday demaymiz. Siz mening bilim va donolik darajamga ega bo'lmaguningizcha va men nima uchun bu dorini berayotganingizni bilmagunimcha, uni qabul qilmayman. Bu til. Bu taraf joh qismlarini pasini olib tashlashgan. Akamiz hozirda gapira olmaydilar. Taomlanishlari ham shu zoom orqali taomlanadilar. Deyman, operatsiya bo'lganlar, lekin kutishyapti yana operatsiyani. Lekin bir kunda hozirda mablag' sarflanayotgan mablag' 500 mingning atrofida. Tasavvur qiling, 3 yildan beri hozir shu holatda turibdilar. Qarang, tillarini osilib turishni, bu holatlarini ko'rib, to'g'risi men dodda boryapman, chidamayapman do'stlar. Ko'p gapirmaylik. Akam o $200 bir inson bemorlar uchun deb ehson berganidir. Sizga shu joyi shet. Iltimos, imkoningiz yo'q bo'lsa xijolat bo'lmang, videoni tarqating, bitta like bosing. Nahot shunga yaramaymizmi? Faqat shifokorga ishonsa ham, demak siz Xudoga ishonishingiz kerak degani emas. Bu misol faqat tushunishga yordam beradi. Bu qarshi chiqadigan dalil emas. Faqat shundayki, agar men ishonaman, mutlaq qudratli mavjudot foydali ish qilmoqda va bu foyda bolalarning o'limida bo'lsa, men uning foydasiga ehtiyoj sezmayman. Siz foyda deganda nimani nazarda tutyapsiz? Siz hali ham oxirigacha eshitmadingiz. Chegaradan chiqing. Men aytdimki, butun argumentingiz ikki noto'g'ri taxminga asoslangan. Birinchi taxminni men allaqachon tushuntirdim. Ikkinchi noto'g'ri taxmin shundaki, bu dunyoda yomonlikning mavjudligi uchun hech qanday kuchli sabab yo'q. Lekin albatta ba'zi sabablar mavjud. Agar adolatsizlik bo'lmaganida, adolatni qanday tushunardingiz? Agar dunyoda yomonlik bo'lmaganida, biz yaxshilik tushunchasini qanday belgilardik? Agar zulmat bo'lmaganida, nurni qanday tushunardingiz? Bravo. Juda yaxshi. Eshitishda davom eting. Bu juda qiziqarli nuqta. Zo'rlik sodir bo'lganda, siz faqat o'sha paytda ayolning sharafini o'ylaysiz. Menga javobimni tugatishga ruxsat bering. Bolalar o'ldirilganda, siz faqat o'sha paytda ularning beayniyligini qadrlaysizmi? Siz menga javobimni tugatishga imkon bermaysiz. Xato ko'rdingizmi? Siz menga javobimni tugatishga ruxsat bermaysiz. Meni eshiting, oxirigacha tinglang. Men faqat bir qismini aytdim. Endi ikkinchisiga o'tamiz. Biz bu dunyoga sinov uchun kelganmiz. Biz sinovdan o'tamiz. Va har bir inson o'zicha sinovdan o'taydi. Va shu dunyoda yomonlik mavjud bo'lgani kabi, ichimizda ham yuksak insoniy fazilatlarni rivojlantirish vositalari mavjud. Turli sohalarda taraqqiy etish uchun. Agar bizda yoki bu dunyoda yomonlik bo'lmaganida, sinovning ma'nosi nima bo'lardi? Agar men shogirdlarimga test berib, variantlar ichida faqat to'g'ri javoblarni yozsam va ularni bersam, sizning testingiz tugadi desam, bu mantiqsiz bo'lardi. Agar biz bu dunyoga sinov uchun kelgan bo'lsak, aniqki yaxshilik va yomonlik mavjud bo'lishi kerak. Demak, agar yaxshilik va yomonlik mavjud bo'lsa, demak yomonlik ham Xudo tomonidan yaratilganmi? Ha, albatta. Xudo yomonlikni yaratgan. Yaxshi. Endi masala shundaki, dunyoda asosan yomonlik sodir bo'ladi. Shuning uchun ba'zida shunday tuyuladi, Xudo yomonlik tarafidami? Hech ham yo'q. Men sizga aytaman. U aniq ko'pchilik tarafida. Har qanday rahbar, u sizning uyingiz bo'lsin, siz bosh bo'lsangiz yoki kompaniya siz boshqarsangiz, siz boshqaradigan joyda yomonlikni ekardingizmi? Shunchaki qolganini yaxshilik sifatida ko'rsatish uchun
yomonlik bo'lmasa, yaxshi odam yaxshi ko'rinmaydi degan fikr noto'g'ri. Agar imtihon beruvchi noto'g'ri javob imkoniyatini bersa, bu imtihon beruvchini yomon qiladi deb hisoblashadimi? Xato qiladigan noto'g'ri variantni tanlagan odam. Yaratuvchi yomonlikni yaratdi, lekin u o'zi yomon emas. Yaratuvchi yomonlikni sinov uchun yaratdi, lekin u o'zi yomon emas. Yomonlik uni tanlagan odamda. Kim pichoqni yaratgan, u hech qanday yomon ish qilmagan, noto'g'ri qilgan, uni noto'g'ri ishlatgan odam. Zo'rlik nima bo'ladi? Noto'g'ri ishlatilganmi? Zo'rlik insonning erkin tanlovining natijasi. Zo'rlik qanday noto'g'ri ishlatilgan bo'ladi? Eshitib ko'ring. Endi eshiting. Men sizga aytmoqdaman. Dunyo bo'yicha mavjud yomonlik turli shakllarda namoyon bo'ladi. Shulardan biri insonning erkin tanlovining natijasi. Endi agar tajovuzkor zo'rlik qilsa, bu Xudoning aybi emas. U erkin tanlovini noto'g'ri ishlatadi. U jazolanishi kerak va buning uchun do'zax mavjud. Bu mavzu erkin tanlov. Agar kimdir noto'g'ri ish qilsa yoki yomon narsa sodir bo'lsa, bu erkin tanlov deb aytiladi. 7 milliard erkin tanlov qiluvchi odamlar bu yer yuzida harakat qilmoqda. Agar bir kishi o'z erkin tanlovi bilan meni o'ldirsa, mening o'limim Xudoning irodasimi? Yoki bu odamning erkin tanlovining natijasi bo'ldi? Mening o'limim Xudoning qo'lida yoki erkin tanlov egasining qo'lida? Agar kimdir bu erkin tanlovni noto'g'ri ishlatib sizni o'ldirsa va meni o'ldirsa, unda mening o'limim uchun kim javobgar? Javobgar o'sha odam. Endi oldinga o'tamiz va hal qilamiz. Kechiring, Alloh emas, faqat Xudo hayot beradi va faqat Xudo o'lim beradi. Bu shunday emasmi? Hammasi to'g'ri. U erkin tanlov tizimini yaratdi va hayot va o'lim tizimini yaratdi. Siz o'zingizga qarshi gapiryapsiz. Siz aytasiz, odam o'z irodasi bilan meni o'ldirdi. Uga erkin tanlov berilgan va u uni suiiste'mol qildi. 7 milliard erkin iroda yer yuzida harakat qilmoqda va siz xohlaysizmi? Men faqat Xudoga e'tibor qaratay. Men bu 7 milliard erkin iroda egalarini ko'rishim kerak, chunki ular vayronaga sabab bo'lyapti va vayrona oshib bormoqda. To'g'ri. Unda ayting, agar Xudo mavjud bo'lmasa, yomonlikni qanday aniqlaysiz? Dunyoda 2 turdagi hayvonlar mavjud. Ba'zilar yolg'iz yashaydi, boshqalari guruhlarda yashaydi. Guruhlarda yashaydiganlar bu sizning jamiyatingiz, klubingiz, siyosiy partiya yoki boshqa biror guruh bo'lsin. U yerda o'zaro munosabat qoidalarini belgilaydi. Demak, buni odamlar hal qiladi. Ha, odamlar hal qiladi. Agar odamlar qaror qilsalar, zo'rlik yaxshi deb hisoblashsa, mana shunday masalan, bu sizning jamiyatingiz bo'ldi. Chunki hamma qarorlarni odamlar qabul qilmaydimi? Yo'q. Dunyoda shunday guruhlar bor. Ular ma'lum shartlarda zo'rlikni oqlashadi. Men tafsilotlarga kirib bormayman. Siz ham ularni bilasiz. ISISda bir nechta yigitlar bo'lgan. Ular nima qilgan? Ular qilgan ish Xudoga aloqasi yo'q. Janob, men sizga faqat oddiy savol berdim. Siz yomonlikni qanday aniqlaysiz? Keling, qaytadan boshlaylik. Siz shunday yashay olasizki, har bir kishi uchun asosiy xavfsizlikni ta'minlaydigan qoidalarni yaratasiz. Har bir inson uchun asosiy qoidalar mavjud bo'ladi va har biri o'z qulayligini oladi. Shu tarzda har qanday jamiyat, bir nechadan odamni o'z ichiga olgan jamiyat ishlaydi. Hayot ham shunday tashkil etilgan. Agar siz hammasini buzsangiz, vayrona bo'ladi, yo'qotishlar bo'ladi, buzilish keladi. Agar masalan sizning oilangiz bo'lsa, u yerda er, xotin, bolalar, ona, 2 opa-singil, aka. Sizga bir tizim kerak, birga yashash uchun. Bir-biringizga ishoning, bir-biringizga yaxshilik tilang, bir-biringizga yordam bering. Hayot shunday. Janob, men sizni eshitdim. Siz aytasiz, yaxshilik va yomonlikni odamlar hal qiladi. Yaxshi va yomon nima ekanini ko'pchilik hal qiladi. Demak, ko'pchilik dunyo bo'yicha, faqat bir jamiyat ichida emas. Lekin dunyo bo'yicha ko'pchilik Xudo mavjudligiga ishonadi. Nima uchun siz ishonmaysiz?
Shu bilan bu savollarni kesishma tekshiruvining bu bosqichi tugadi. Va yaxshi tomoni shundaki, shu paytda to'xtadi. Shuning uchun ko'tarilgan shiddat kamaydi. Menga bunga javob berishga ruxsat bering. Lekin dunyo bo'yicha ko'pchilik turli dinlardagi xudolarga ishonadi. Nima uchun siz buni hisobga olasiz? Yo'q, siz ko'pchilikni aytyapsiz. Siz aytasiz, ko'pchilik yaxshilik va yomonlikni hal qiladi va to'g'ri bo'lishi kerak bo'lgan narsa ko'pchilik hal qilgan narsa. Xo'sh, yakunlaymiz. Sizning odamlaringiz qanchalik hal qilsa, shuni bizning formatimizga amal qilaylik. Aka-ukalar, men tartibli odamlarga ishonib, tegishli moderatsiyani o'rnatdim. Sizda faqat 5 daqiqa bor. Bu sizning yakuniy argumentingiz. Shundan so'ng biz tomoshabinlardan savollarni qabul qilamiz va ularga javob beramiz. Katta rahmat. Bu til. Bu taraf joh qismlarini pastini olib tashlashgan. Akamiz hozirda gapira olmaydilar. Taomlanishlari ham shu zoom orqali taomlanadilar. Deyman, operatsiya bo'lganlar, lekin kutishyapti yana operatsiyani. Lekin bir kunda hozirda mablag' sarflanayotgan mablag' 500 mingning atrofida. Tasavvur qiling, 3 yildan beri hozir shu holatda turibdilar. Qarang, tillarini osilib turishini, bu holatlarini ko'rib, to'g'risi men dodda boryapman, chidamayapman do'stlar. Ko'p gapirmaylik. Akam o 200 dollar bir inson bemorlar uchun deb ehson bergan edilar. Sizga shu joyi shet. Iltimos, imkoningiz yo'q bo'lsa xijolat bo'lmang, videoni tarqating, bitta like bosing. Nahot shunga yaramaymizmi? Bizning mavzuimiz Xudo mavjudmi? Men bu mavzu bo'yicha akademik tayyorgarlik ko'rdim. Men ba'zi argumentlarni keltiraman deb o'yladim. Lekin vaqt yetishmasligi va Javed janob mavzudan chalg'ib ketgani sababli men Xudo mavjudmi savoliga faqat bitta argumentni keltira oldim. Boshqa ko'plab argumentlar mavjud va ular aniq argumentlar. Lekin u hech bir raundda mening argumentimni qo'llab-quvvatlamadi va uni inkor etmadi. Hech bir raundda. Bir bor eslatib o'ting. Argument mavjudlikdan kelib chiqadi, janob. Ikkinchi nuqta. Siz unga javob bermadingiz va ikkinchidan, siz Xudoning mavjud emasligini ko'rsatadigan hech bir aniq argumentni taqdim etmadingiz. Siz faqat diniy mavzuda gapiryapsiz. Diniy mavzu hatto bugungi mavzuga ham tegishli emas. Bugungi mavzuimiz dindan IShIDga qadar farq qiladi. Bu bizga nima aloqasi bor? Biz IShIDni qoralaymiz. Bu Xudoga qanday aloqasi bor? Buning orasida qanday bog'liqlik bor? Agar kimdir noto'g'ri ish qilsa, o'ldirsa yoki zo'rlik qilsa, ular jazolanishi kerak. Sizda qandaydir mantiqiy yoki afv qilingan axloqiy asos bormi? Yo'q. Siz aytdingiz, ko'pchilik jamiyat uchun nima to'g'ri, shuni hal qiladi. Siz aytdingiz, yo'q, ko'pchilik dunyo bo'yicha hal qiladi. Lekin dunyo bo'yicha ko'pchilik Xudo mavjudligiga ishonadi. Siz aytasizki, bu din bilan bog'liq. Shuning uchun sizda hech qanday mustahkam, obyektiv axloqiy asos yo'q. Agar obyektiv axloq bo'lsa, u faqat Xudodan keladi. Shu bilan hammasi tugadi. Bu muftiy Shamayli Nadviyning yakuniy argumenti edi. Bu juda yaxshi. Yaxshi tomoni shundaki, har ikki tomon ham moderatorga shikoyat qilmoqda va hech bo'lmasa bizni ham bahola deb aytmoqda. Yaxshi janob Javed Axtar, sizda 5 daqiqa bor. Bu sizning yakuniy argumentingiz. Iltimos, taymerni qayta ishga tushiring. Xo'sh, aytadigan gaplar ko'p. Dunyodagi har bir din Xudoni shunday ta'riflaydi. U qudratli, u hamma joyda hozir, u adolatli, u mehribon, u sizni sevadi va hokazo. Lekin men dunyoga qaraganimda insoniyat farovonligi uchun nimadir qilayotgan, zaiflarni qutqarayotgan, ularga yordam berayotgan yoki zolimlarni to'xtatayotgan bunday oliy kuchni ko'rmayapman, hatto butun tarix davomida ham. Birinchidan, agar u mavjud bo'lsa va shunchaki bu tomoshani kuzatib tursa, unda uning mavjudligi yoki mavjud emasligi
bir xil bo'lib qoladi. Ikkinchidan, siz koinotning o'zi mumkin bo'lgan mavjudot ekanini aytasiz. Mana shu siz ishlatgan so'z. Bu qanday bo'lishi mumkin? Va siz darhol taslim bo'lasiz va yaratganning 1000 barobar murakkab bo'lishi kerakligini aytasiz. Hamda uning mavjudligiga qarshi hech qanday e'tirozingiz yo'q. Taxmin qilinishicha, u vaqtga bog'liq emas. U avvaldan mavjud bo'lgan. Vaqt esa ancha keyin paydo bo'lgan. Siz bularning barchasini hech qanday dalilsiz qabul qilishga tayyormisiz? Buning uchun sizda hech qanday asos yo'q. Dinga oid tarixingiz qanday? Xudolarga ishonch doimiy ravishda inkor etib kelingan. Demak, siz Aristotel davrida hamma johil bo'lgan deb aytyapsiz. Ammo u ham endi mavjud bo'lmagan Xudoga qattiq ishongan. Va bu holat ham uzoq davom etmaydi. Buni yozib qo'ying. Buning belgilari allaqachon dunyoda ko'rinib turibdi. 100 yil oldin ham shunday munozaralar bo'lganmi? Ular aynan shu tarzda o'tganmi? Biz sizni shunga olib kelamiz, janob. U o'zi yetarli, o'ziga to'q inson. Nega siz unga yordam beryapsiz? Garchi menga achinmasam ham. Har bir narsaning o'z o'rni bor. Bu butun bir tizim, kompleksdir. Faqat bitta qismini olib bo'lmaydi. Men Xudoni qabul qilganimda, bu ko'plab tushunchalar va atributlar bilan birga keladi. Bu bilan bog'liq juda ko'p atributlar bor. Shuning uchun men sizga oddiy taklif qilaman. Dunyoda 10 ta asosiy e'tiqod bor. Siz ulardan bittasini qabul qilasiz. Qolgan 9 tasini rad etasiz. O'sha 9 tasiga nisbatan siz ateistsiz. Siz u 9 ta e'tiqodga xuddi men qaragandek aql bilan qaraysiz. Hatto dindor odam ham 90% ateistdir. Chunki u boshqa xudolarni qabul qilmaydi. U faqat o'z xudosiga ishonadi va boshqalari xato deydi. Agar siz umuman ishonishni to'xtatsangiz, sizda 10% to'g'ri bo'lish ehtimoli va 90% xato bo'lish ehtimoli bo'ladi. Mening maslahatim, umuman ishonmang. Shunda sizda 50% to'g'ri va 50% xato bo'lish ehtimoli bo'ladi. Ateist bo'lish orqali siz o'z imkoniyatingizni 40% ga oshirasiz. Bu eskirgan g'oya. U o'tmishda qolib ketmoqda. Balki bu mening hayotimda sodir bo'lmas, ammo bir kuni albatta sodir bo'ladi. Siz metafizik deb atayotgan va jiddiy atamalar bilan bezayotgan narsalar fizika ham, materiya ham nima ekanini bilmagan odamlar tomonidan o'ylab topilgan. Aynan o'sha odamlar sizga bu g'oyalarni bergan.